Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Bu videomizda sizlarga estradamizning latofatli xonandasi Zilola Musayeva, ya'ni Shahzoda haqida eng so'nggi ma'lumotlarni bermoqchimiz. Bizni tomosha qiling va qiziqarli ma'lumotlardan xabardor bo'ling. Zilola Musayeva 1979-yil 28-iyulda Farg'ona shahrida tavallud topgan. Otasi Musayev Bahodir, falsafa fanlari doktori. Onasi Mirixta Musayeva, rus tili va adabiyot o'qituvchisi. Akasi Erkin Musayev, tadbirkor. Zilola Musayeva buvasi qo'lida katta bo'lgan. Bolaligida juda uyatchan qiz bo'lgan. Yoshligida advokat bo'lishni orzu qilgan. Rus maktabini bitirgan. A'lo baholarga o'qigan. Urushqoq qizlardan bo'lmagan. 5-sinfdan keyin faqat o'g'il bolalar bilan do'st bo'lgan. Hozir ham o'g'il bola bilan do'stlashish menga oson. Eng yaqin do'stim Davron, deydi xonanda. Yoshligida san'atkor bo'lish xayoliga ham kelmagan. 19 yoshida san'atga kirib kelgan. Iqtidorini prodyuserlar sezib qolishib, taklif qilishgan va jonim guruhini tuzishgan. Guruh 2 kishidan iborat bo'lgan. Sherigi Partadoshi Natella, ya'ni Aziza Xalilova bilan ijod qilgan. Jonim guruh nomini Tohir Sodiqov qo'ygan. Lekin keyin ayrim sabablarga ko'ra 2001-yildan Yakkaxon xonanda bo'lib ijodini davom ettirgan. Ko'p konsertlar va albomlar taqdim etgan. Kinolarda ham ko'p rollar ijro etgan. Shahzoda Tarona Records'da 15 yil ishlagan. Hozirda o'zini prodyuserlik studiyasi bor. U o'zini juda omadli insonlar toifasiga kiritadi. U ko'p mukofotlar sovrindori bo'lgan. 2006-yil Shuhrat medali sovrindori bo'lgan. Odam doim kulib yursa, chiroyli va yosh ko'rinadi, deydi xonanda. Zilola Musayevaning 2 nafar o'g'il farzandi bor. Salih va Xalil. Bolalarini deyarli urushmaydi. Ular bilan maslahatlashib ish yuritadi. Bu yilgi yangiliklardan 2020-yil Shahzoda Turkiya davlat hamkorligida bir serialda ishtirok etishni rejalashtirgan. Reja ishlari amalga oshishini tilagan holda videomizni yakunlaymiz. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Kuzatishni davom eting va o'z fikr-mulohazalaringizni qoldiring. E'tiboringiz uchun rahmat.